En katta şu şekli go. Bozorda en kattası. En kattası şu menimce bozorda alıp kurmadım. Yo, baraka topa eleme, jindeydi xudo bersin deyapman. Bor baraka, ursan shu. Bering ma'qul. Hozimisiz? Mana, ma'qul kelsa bering. 6 million 700 ming so'mga. 8 oylik aka. Aka, berasan, bermaysan? Nabzini oldimi? Men mana shu bo'lib, men qarab u budro 78 ga baraka topa so'm o'tgan. 2 yashardan o'tgan navot do'stlar. Navotchi. Oqbosh. Orqa tomonlari ham yo'g'on ovoz ekan. Avvalambor assalomu alaykum aziz YouTube tomoshabinlari, bizni muntazam kuzatib bo'layotgan aka, uka, opa, singillarim, sog'-salomatmisiz? Kanalimizga kichkin video chiqmay qoldi. Albatta uzr so'raymiz do'stlar. Bugun Namangan viloyati Pop tumani Urumsaroy mol bozoridamiz. Bugun 11-dekabr do'stlar. Haftaning payshanba kuni. Bu bozordan 3 xil videorolik qildik do'stlar. Sotilgan mollarni ham so'rab, egalaridan chiqib ketayotgan mollarni ham oldik, xudo xolosa. Hozir sizlarga taqdim etadigan videoroligimiz ko'chat navoslar, boqilgan navoslar narxlari bo'ladi do'stlar. Birgalikda ko'ramiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'ysangiz, biz bundan albatta xursand bo'lamiz. Bizni qo'llab-quvvatlab kommentariya yozib turgan aka-ukalarimizga kattakon rahmat deb videorolikimizni boshlaymiz. Do'stlar, mana Urumsaroy mol bozoriga kirib keldik. Xudo xolasa videorolikimizni boshlaymiz. Bozor avjida. Mana videorolikimizni boshladik. Ko'chat 13-chidan 2,5 million so'm qilyapti ekan mana shu 13-chani. Do'stlar. Mana xudo xolosa bozor avjida. Ko'chat ham shu yerda. Ko'chat 13-chi. Do'stlar, mana bu 13-chani ko'chat 13-chi necha oylik ekan bu? 5 oy, 6 oy, 7 oylik. 7 oylik 13-chani 5 milyon 600. 5 milyon 600 bin so'mga bermayapti ekan. 5 milyon 600 bin so'mga. Bu boshdan ishqalangan ekan. Yo, buni tashab qo'ying. Shunisini olaymi masalan? Mana ko'chat novoschilar ekan. 4 ta ekan. Turmili 300 bin so'mdan bermayapti ekan mana shu novoschilar. Yosh ko'chat novoslar do'stlar. Novos choy qo'yam, ha? Bizda novos bo'ladi demadingizmi? Bizda to'yda novos bo'ladi. Ha, novoslar, ko'chat novoslar do'stlar. Nechta pul qilyapti juppiga aka? 8 milyon 800 ming so'm qilyapti ekan mana shu ikkala ko'chat novoschani. Oyliklaricha aka buni? Necha oylik? 6 oylik. 6 oylik ko'chat novoschilarni. Do'stlar, yana boshladim rasmga olishni. Boshladik aka, xudo xolosa. Olur. Olur, butun dunyoga tarqatib yuz. Shundan foyda. Gap yo'q. Mana ham olib qo'y. Mana do'stlar, bu akamda 20 ta bor ekan. Hozir telefon raqamni qoldiramiz. 20 ta hammasi shunaqami? Hammasi shunaqa. Telefon raqamimizni aytaveramiz. 91 lik kodi bilan 683 53 54. Akaga bog'lanib, kimga qiziq bo'lsa, sotib olishlaringiz mumkin. Mana do'stlar, ko'chat novoslar Urum bozorida. Urum nima bu? Qora o'zimizni paroda. O'zimizni paroda. Biroq qizil smetal bilan chatishgan-ku. O'zbekistonda. O'zbekistonda smetal bilan chatishgan ekan. Qora akalarlar. Mana do'stlar. Oqboshga o'xshab ketarmikan? Ha, oqboshda o'zi smetalda. Mana do'stlar. Bu hammasi bitta siznikimi? Bizniki.
Hamasi bitta akadan ekan, xudo xolos telefon raqamini ham qoldirib ketamiz. Bormi yana axir aka bundan? Bor, bor. Mana. Bu pullarchi. Aka shu boshidan boshlaylik. Aytay pullarini. Pullar boshi bermayotgan narxingiz bozor qildimi? 7 da, 7 million. Bozor 7 million so'm qildi mana shuni og'izchani. 6.5 million. Bunisini? Bular 6.5 million. Bu ikkovini 6.5 million so'mdan 13 millionga. Tekis 6.5 danmi? 6.5 dan tekis aka, bir boshla. Mana shular tekis, mana shular 6.5 million so'mdan. 6.5 million so'mdan ekan. Ko'chat novozlar, qiziqqanlar bo'lsa do'stlar. Aksar uzoqroq turibdi. Ha, arqa tomonda. Arqa tomondan ko'chat ketamiz. Yug'on-yug'on mollar ekan. Agar telefon raqamni qoldiramizmi? 90 uchlik. 93lik kodi bilan 647 0105 ekan. Mana shu novoschilar hammasi bitta akadan ekan, mana shu telefon raqam. Mana shu telefon raqamni telefon qilib aloqaga chiqib sotib olishlaringiz mumkin. Sizlar olib qo'ysin. Ko'rib ko'zingiz quvonadigan novoschilar ekan. Parodan olamiz. Xudo xolasa chiqsa yana olamiz parodan mollardan. Bozor avjida. Nizomasiz bo'ldi. 6 million 700 ming so'm qilyapti ekan mana shuni olsa. Necha oylik ekan bu? 8 oylik ekan. 8 oylik olsa-chi? 6 million 700. 6 million 700 ming so'm qilyapti ekan. Bar baraka qing. Xursand bo'linglar, bor baraka mana. Bor baraka, oldik. Xursandmiz shunga mana. Yo'q, baraka topaylaymi, jindaydi xudo bersin deyapman. Bor baraka, xursand bo'linglar. Bering ma'qul. Hozirmisiz? Mana, ma'qul kelsa bering. 6 million 700 ming so'mga. 8 oylik ekan. Mana ko'rib bir lay bosib qo'yamiz-a. Rozi misiz? Qiling, uring qattiq. Bo'ldi mana 6 million 700 ming so'mga xursandchi bilan bor baraka. Mana 6 million 700 ming so'mni bermayapti mana shuni o'zichani. 8 oylik navosi. 8 oylik navosi. Bulamiz. Yo, baraka topaymi? Yo, oldi. Barakalar. Mashin. Mashin 7 million so'mga bermayapti ekan ko'chat navosichani do'stlar. Bu bir tani falamishdir. Ko'chat navosichani. Endi qaraganim yo'q, o'ta yaxshi. 7 million deyapti ekan, 7 million. Ya, o'ta misingiz kerakmi? 7 million 800 ming bermayapti ekan mashin navosichani. 7 million 800 ming so'mga. Bo'lmasin. Berasan bermaysan, labzingni oldimi? Men mashib bo'lib, men qarab u budino 78 ga baraka topishim mumkin. 7 million 800 mingga berilmadi do'stlar. 7 million 800 ming so'mga. Do'stlar, mana olgan. Novoschani. Mana, mana bag'ishda qo'yasan. 8 million so'mdan so'rayapti ekan egasi, hali bozor qilmabdi ikkala novoschani. 8 million so'mdan deyapti ekan, hali bozor qilmabdi. Ko'chat novoslar. Alloh xolisa boqilgan taraflarga ham o'tamiz. Sekin. Boqishga tayyor novoslar bular do'stlar. Bu ham ozgina yemlangan ekan. Xursandmisiz? 7.5 million so'mga bermayapti ekan mana shu novos. Aka, 7.5 million so'm. O'zida mana shu yerda, o'zida mana shu 7.5 million deb aylanib bo'ladi. Bu novoslar do'stlar. 11 million 600 ming so'm qilyapti ekan mana shuni olishchani. 11 million 600 ming so'mga bermayapti. Bermayapsizmi aka 11 million 600 mingga? 11 million 600 ming so'mga bermayapti ekan. Necha shar aka bu? Kuray chiqqan? 3ta kuray ekan do'stlar. Do'stlar, mana novoschi. Bu yemlangan novos do'stlar. O'zi mol bozorda eng kattasi shu shekilku. Bozorda eng kattasi. Eng kattasi shu menimcha bozorda hali ko'rmadim.
17 milyon so'mga bermayapsiz dedingiz aka? 17 milyon so'mga bermayapti ekan mashina olsa. 17 milyon so'mga. Yana ozgina yemlash kerak ekan buni. Yetib pastroq ekan. 17 milyon so'mga bermayapti ekan. Eshitilyaptiku umiddaman. Tanan ovozlar ham bor yuzlar. On yetti milyon so'mlik navoz. Do'stlar, hala 2 yashardan o'tgan navoz. 2 yashardan o'tgan navoz do'stlar. İki yoshdan o'tgan ekan. Yemlangan ekan. 15 milyon so'mga bermayapti ekan. Bozor 15 milyon so'm qilyapti ekan do'stlar. 15 milyon so'm. Ha do'stlar, mana bu novoslar hammasi sotilgan, sotiladigan novoslar, xudo xolasa egalaridan so'rab, xudo xolasa video qilishga harakat qilamiz. Do'stlar, mana buzoq novozchi, ko'chat novozchi. 10 millionga bermayapsizmi? 200 ming kam? 11. 200 ming so'm kam. 11 millionga bermayapti ekan. 10 million 800 ming so'mga bermayapti ekan. 10 million 800 ming so'mga bermayapti ekan. Do'stlar, mana ko'chat novozlardan narginisi 2 yashar ekan, bunisi yoshga to'lmagan hali. Yo, bu buzoq ekan hali. Mana orqa tomondan qolidlar novozlarda. Mana bunisi yuqoroq ekan. Do'stlar, jupiga necha pul qilyapti? 18. Jupiga 18 million so'm qilyapti ekan mana shu ikki o'g'lon do'stlar. 18 million so'm jupiga. 2 yashar, yoshiga to'lmagan novozchi. Ko'chat. Guli bo'ladi-da. Mana novozchi do'stlar, ikkita. Ikkita. Odamni olish yo'q. Bunisi qancha bu? Bunisini 8 million so'mga bermayapti. Akam yuvib, tozalab, artib, tozalab. Salonchi ekansiz, zo? Ha. Mol salon qilib. Bezaklarni berib, qoshlariga lalarni surtibmi? Novosiy. Novosiy ekanmiz. Bunisini necha pulga bermayapsiz aka? Bozor qildim bunisini. 7,5 million qildim. Bunisini ham? Bunisini 7,5 million so'm qildi. 7,5 million so'm. Bunisi 8 dedingizmi? Bu yemlanmagan, dalada yurgan mol. Dalada yurgan, hali yemlanmagan ekan. Do'stlar, mana 1 yoshdan o'tgan ko'chat novozchi. Oqbosh. Orqa tomonlari ham yo'g'on novoz ekan. Qancha yemlangan ekan bu? Qancha yemlanganmi? 3 oy yemlangan ekan. 3 oy yemlangan novoz. Ko'chat. Necha pulga bermadik? 10 million? 12 million 700. 12 million 12 million 700 ming so'mga berilmayapti mana shu novozchi. Paroda, do'stlar. Semental, shoxli semental ekan do'stlar. Qanchaga beramiz? 12 million. Ko'chatlardan video roligimizni ko'chat navoslardan xudo xolasa yakunladik do'stlar. Endi ena bolamonlar qatoriga o'tamiz xudo xolasa. Kanalimizga yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yishni unutmang do'stlar. Kelgusi video roliklarda ko'rishguncha.